G'ayrat va shijoatga to'la O'zbekiston yoshlari. Bugun ular qo'lga kiritayotgan ulkan yutuqlar, zabt etayotgan marralar ko'ngillarga faxru iftixor bag'ishlaydi. Ko'zlari yonib turgan yoshlarimizning intilishlari, tashabbuslari, ularning o'z iqtidorlarini ro'yobga chiqarish yo'ldagi sa'y-harakatlariga boqib, kelajagimiz ishonchli qo'llarda ekaniga yana bir karra amin bo'lasan kishi. Mamlakatimizning asosiy tayanchi va suyanchi bo'lgan yoshlar bugun har jabhada o'zining faolligi va tashabbuskorligini ko'rsatmoqda. Qo'lga kiritayotgan yutuqlari bilan esa dunyo sahnasiga chiqib bormoqda. Zero, bugungi yoshlar ertangi kelajagimiz va uning bunyodkorlaridir. Faol va tashabbuskor, ilmga chanqoq yoshlarni birlashtirgan kelajak liderlari klubi a'zosi, iqtidorli yoshlardan biri Qurbonali Ulashev ham bugun o'z salohiyati, bilimi va intiluvchanligi bilan tengdoshlariga o'rnak bo'lib kelayotgan shijoatli yoshlarimizdan. Uning qo'lga kiritayotgan yutuqlari olis va chekka hududlarda ham yoshlar bilan ishlash borasidagi islohotlar nechog'li samara berayotganidan dalolatdir. 2017 yilga kelib O'zbekiston yoshlar ittifoqi faoliyatida o'z faoliyatimni davom ettirdim. Tuman salomatlik va ekologiya markazida giyohvandlik va jinoyatga qarshi kurash yo'nalishida koordinator sifatida faoliyat yuritdim. 2018 yilda o'rta maxsus kasblar ta'lim tizimidagi yetakchilar kengashida Samarqand viloyat ijtimoiy himoya yo'nalishi yetakchi sifatida saylandim va bir qator loyihalar ni tengdoshlar bilan birgalikda o'tkazdik. Shu bugunga qadar 100 ga yaqin loyihalarda xalqaro ko'rik-tanlovlarda qatnashganman. Ularning namunasi sifatida bir qator ko'rik-tanlovlarda egallab kelayotgan o'rinlarim ham albatta ko'zga tashlanib turibdi desam adashmagan bo'laman. Zeroki bizning yurtimizda har bitta qilingan mehnat qadrini topadi. Aynan mana shu o'tkazilgan loyihalarda faolligim sababli 2021 yilda Chimkent shahrida o'tkazilgan Qozog'iston o'zbeklari do'stlik etnomadaniyat markazi tomonidan tashkil etilgan iste'dodli yoshlar xalqaro forumida ishtirok etdim va o'zbekistonlik faol yoshlar namunasi shiori ostidagi maxsus bir bayonnoma bilan chiqish qildim. Aynan mana shu bayonnomada yurtimizda olib borilayotgan islohotlar, yoshlarga berilgan imkoniyatlar haqida gapirib o'tgan bo'lsam, 2022 yilda Qozog'iston Respublikasining Nur-Sulton shahri, ya'ni poytaxtida bo'lib o'tgan 21 asr lideri yil talabasi xalqaro ko'rik tanlovida ishtirok etdim va aynan mana shu bugungi kungacha olib borilgan ishlar, yurtimizdagi ishlar va xalqaro darajadagi o'tkazilgan ko'rik tanlov va loyihalardagi faolligim uchun birinchi o'ringa munosib ko'rindim va oltin medalga munosib ko'rib, aynan mana shu bir taqdirlash jarayonlari bo'lib o'tdi. Yosh tadbirkor sifatida faoliyat yurityapman. Ayni daqiqalarda Samarkand Leaders agensiya mas'uliyati cheklangan jamiyati faoliyat yo'lga qo'yilgan, ya'ni konsalting faoliyati bilan shug'ullanaman. Ushbu tashkilotning asosiy maqsadi bugungi kunda yurtimiz yoshlarini aynan top reytingdagi, ya'ni nufuzli oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kiritishdan iborat. Men o'ylaymanki, har bitta yosh O'zbekiston yoshlarida hech qanday muammo yo'q, sababi agarda siz harakat qiladigan bo'lsangiz, o'zingiz maqsadingiz aniq bo'ladigan bo'lsa, o'zingiz maqsadlaringizga erisha olasiz. Agarda dangasalik bo'lmaydigan bo'lsa, o'z maqsadi yo'lida ildam qadam tashlaydigan bo'lsa, menimcha albatta maqsadga erishadi. Endigina 23 yoshga qadam qo'ygan Qurbonali Ulashev Pastarxon tumanining Qorovultepa mahallasida tug'ilib voyaga yetgan. Maktab davrlaridan boshlab u o'qish va jamoat ishlarida faolligini ko'rsatdi. A'lo baholarga o'qidi. Turli fan olimpiadalari, bellashuvlarda ishtirok etib, faxrli o'rinlarni qo'lga kiritdi. Kitob insonni komillikka yetaklaydi. Buni yaxshi anglab yetgan Qurbonali yoshligidan kitobga mehr qo'ydi. Olgan bilimlari, erishgan yutuqlarida kitobning o'rni katta deb biladi. Mamlakatimiz mana shu yoshlarga qanday sharoitlar yaratib berib qo'yibdi. Bular shuni oxlash uchun tinmay izlanib ish qilish kerak. Mana shunday ko'ram shu tashqariga chiqsa ham qo'lida kitob bo'lardi, kitob tashlamay yurardi. Mana nasibda shunday o'qishlarga kirib, o'zini katta tanlovlarda qatnashib, yuzimizni shu yerga qaratmay yuribdi. Samarqand davlat universitetida bitiruvchisi hisoblanaman, psixologiya yo'nalishini bitiryapman va aynan mana shu bitirish jarayoni bilan birgalikda men magistratura bosqichini qo'shni davlatlardagi oliy ta'lim muassasalarida davom etish niyatidaman. Aynan top reytingdagi universitetlarda, sababi bugun top reytingdagi universitetlar nufuziga qarab yurtimizda juda ham chiroyli bir imkoniyat yaratib berildi. Ya'ni qabul qilingan qarorlarga muvofiq top reytingdagi oliy ta'lim muassasalarini bitirgan bitiruvchilarni oylik ish haqlariga qo'shimchalar yaratilishi va ularga davlatimiz tomonidan yaratib berilayotgan imkoniyatlar darajasi anchayin oshirildi. Men o'ylab turibmanki, agarda bizda chiroyli bir imkoniyatlar mana shunaqa chiroyli darajada davom etadigan bo'lsa, tadbirkorlikni ham kengaytirish va atrofimga yanada ko'proq yoshlarni birlashtirishga harakat qilaman.
Qurbonali Ulashev maktab davrlarida yo'q, yosh siyosatchi, yil sardori kabi ko'rik tanlov va debatlarda ishtirok etib, g'olib bo'lish bilan bir qatorda bilim va ko'nikmasini oshirib bordi. Ayni paytda Samarqand Davlat Universiteti talabasi sifatida ham turli tadbirlarda faol qatnashib keladi. Turli aksiya va loyihalar tashabbuskori hamdir. Xususan, Mehr dunyo ustuni shiori ostida boshlangan loyihasida kam ta'minlangan ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar farzandlari o'rtasida yoshlarni bilim va ko'nikmalarini oshirish, xorijiy tillarni o'qitish, uyda ta'lim oluvchi yoshlarga ko'mak berish va ularni ma'naviy ruhlantirishdek maqsadlar mujassam. Ayniqsa, Mehr maktublari, Mehrli qo'ng'iroqlar loyihalari, yoshlar o'rtasida mushoira kechalarini tashkil etilishi ularni kitob va adabiyotga bo'lgan qiziqishlarini yanada oshirishga yordam bermoqda. Qurbonali o'zini faolligini ko'rsatib, Pastarg'om tumanidagi yoshlarni tom ma'noda yetakchisiga aylanadi desak mubolag'a bo'lmaydi. Misol uchun aytadigan bo'lsak, joriy yilning o'zida katta-katta ishlab chiqarish korxonalariga Pastarg'om tumanidagi yoshlarning biznes sayohatlarini tashkil qilib, ularga tadbirkorlikka ko'mak berib kelmoqda. Bundan tashqari Adolatchi yoshlar ko'makchi guruhi bor. Bu guruhga Qurbonali Elash boshchilik qiladi. Bu guruhning asosiy maqsadi kam ta'minlangan, ijtimoiy himoyaga muhtoj, qarovchisi yo'q nogiron qariyalarga borib turib hovlilarida obodonlashtirish ishlarini tashkil etishda ham hamisha ko'maklashib keladi. Qurbonali o'zi istiqomat qilib kelayotgan mahallasida ham faol yoshlar qatorida o'tkaziladigan madaniy-ma'rifiy sport tadbirlarida bosh-qosh. Eng muhimi, o'zining tengqurlariga har sohada o'rnak. Bugungi kunda yoshlar o'rtasida ham tadbirkorlik sohasi tobora rivojlanib bormoqda. Qurbonali Ulashev yurtimizda yoshlarga, tadbirkorlarga yaratib berilayotgan imkoniyatlardan kelib chiqib, ayni paytda o'z biznesini boshlagan. Xizmatlar sohasida faoliyat olib bormoqda. Asosiy maqsadimiz xalqimizning duosini olish. Albatta duoning orqasidan o'zbekimda juda ham ajoyib bir maqol bor. Duo bilan el ko'karadi. Ziroki biz ham hammamiz o'ylaymizki, mana shu jamoamiz a'zolari bilan xalqimiz duosini olib, tadbirkorlik faoliyatimizni kengaytiramiz va o'zimiz tengdoshlarimizni ko'pchiligini yana ham ish bilan ta'minlashga harakat qilamiz. Ayni kunda jamoamiz a'zolari 10 dan ortiq. Men o'ylaymanki, agarda biz tengdoshlarimiz sonini oshirib boradigan bo'lsak, albatta maqsadga muvofiq bo'ladi. Ziroki yurtimizda har birta insonga juda ham bir katta-katta imkoniyatlar bor. Tadbirkorlik bilan faoliyat bilan shug'ullanayotgan insonlar uchun soliqlarni kamaytirilishi bu ayniqsa juda ham yaxshi bir taklif bo'ldi, tashabbus bo'ldi. Aynan bu tashabbus ortidan tadbirkorlar juda ham bir yaxshi unumli foydalanayotgan tadbirkorlarning ish faoliyati ancha kengayapti desam adashmagan bo'laman. Men o'ylaymanki, yurtimizni har birta insoni bugun yonib yashasa arziydi. Ziroki vatanning kelajagini bevosita o'zimiz kelajak bilan bog'lasak, ertangi kunimiz albatta porloq bo'ladi. Maqsadimiz uchun harakatni boshladikmi, demak xalqimiz, yurtimiz bizni qo'llab-quvvatlaydi. Yoshlarning o'z bilimi, intellektual salohiyatini yuzaga chiqarish uchun bugun mamlakatimizda barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Faqat ulug' maqsadlarni oldiga qo'ygan yoshlarimiz esa ulkan marralarni zabt etmoqda. Yaratilgan imkoniyatlardan kuch olib, maqsadlari sari olg'a intilayotgan yoshlarimizning bugungi yutuqlari, faolligi, tashabbuskorligi yangilanib borayotgan O'zbekistonning taraqqiyot yo'lida muhim poydevor bo'lib xizmat qiladi.